Buxoro Davlat Universiteti talabalar turar joyi. Ayni damda ushbu maskanda odamlar gavjum. Boshlanish arafasida bo'lgan yangi o'quv yili uchun ushbu maskanda talabalarni turar joy bilan ta'minlash jarayonlari qizg'in davom etmoqda. Talabalarni turar joy bilan ta'minlash jarayonlari to'liq raqamlashtirilgan hamda yotoqxonaning kirish qismida onlayn ro'yxatdan o'tish uchun imkoniyatlar yaratilgan. Talabalarga qulaylik yaratish maqsadida yotoqxonaning o'zida sayyor kassalar tashkil qilingan. Ta'kidlash joizki, o'tgan o'quv yilida bir oylik summa 193 ming so'mni tashkil qilgan bo'lsa, joriy o'quv yilida talabalar turar joyida yashash uchun bir oylik to'lov summasi 150 ming so'm qilib belgilandi. Jagus mendeldim. Ki yanımda yotoqxonaning masul xodimlari bizni kutib olishdi. Keyin shu yerda Unwork platformasi orqali ro'yxatdan o'tdim. Bizga qulaylik yaratish maqsadida shu yerda o'zida kassa tashkil qilingan ekan. Shu yerda yotoqxonani to'lov qilib joylashdim. Xonalariga sharoitlar yaxshi ekan. Sharoitlari bizga ma'qul bo'ldi. Turar joy 7 binon o'z ichiga olgan bo'lib, jami 2619 nafar talabani turar joy bilan ta'minlash imkoniyatiga ega. Yotoqxonaning har bir binosida dam olish, ma'naviyat xonalari va kutubxona va 5 tashabbuskorlar tashkil qilingan. Ta'kidlab o'tish joizki, universitetning tibbiyot xodimlari, psixologlar va ichki ishlar inspektorlari jamoasi yotoqxonaning o'zida muntazam ravishda faoliyat olib borishadi. Sizlar bilan Buxoro Davlat universiteti matbuot xizmati bo'ldi. Bizni kuzatishdan uzoqlashmang.